Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan Rustam Qosimov. Bugungi videomizda ixtiroli, ya'ni ko'rib turayotganlaringizdek, mana skotchli gaz balon, kapronli gaz balon deyishadi. Hozir umuman mashinalarda ishlatilmayapti. Ishlatilish mumkin emas. Ya'ni Marg'ilonli usta akamiz mana shu kapron ishlamayotgan gaz balonlarda mana bunday chiroyli 7 xil turdagi mahsulotlarni maydalab beradigan drabilkaga o'xshatib turib ixtiro qilibdilar, ya'ni drabilkani ixtiro qilibdilar. Mana bunday ya'ni gaz balondan demoqchimiz. Videomiz davomida ko'radigan bo'lsalaring, sizlarga mana shu 7 xil turdagi gaz balon deymanmi, drabilkada endi bu. Drabilkamizda sizlarga ishlash jarayonlarini videomiz davomida qo'yib ketamiz va nimalarda maydalaydi, qanday ishlashlarini sizlarga ko'rsatib ketamiz. Albatta, kimda kim mana shunday gaz balon yo'q. Drabilka. Drabilkani olmoqchi bo'lsa, O'zbekiston bo'yicha dastlabki xizmatlari bor, yetkazib beramiz, pastdagi telefon nomerga aloqaga chiqsalaring. Akamiz bilan bog'lanib turib, vaqtincha universal 7 xil turdagi drabilkani olishlaringiz mumkin. Ha, albatta, shuni ham inobatga olasizlar. Kunduz 8 dan kechpayt mana shu 6 gacha qo'ng'iroq qilsalaring, maqsadga muvofiq bo'ladi. Albatta, kechpayt odam dam oladi. Ana videomizni boshladik. Mana videolarimizni boshlab o'tdik. Mana shu ixtiro ko'rsatib o'tkazyapmiz, aylantirib. Ajamiz 1 yildan beri mana shunday gaz balonlarni har doimda drabilkaga qilib yasab, hozir xalqimizga yetkazib beryapti ekanlar akamiz. Endi buni nimalarni maydalashlarini sizlarga aytib o'tib ketamiz. O'zi nima nimalar maydalaydi aka bu? 7 xil turdagi. 7 xil turdagi bo'lsa, xo'p, beda, beda, somon, somon, yeryong'oq poya, makka, bug'doy, arpa, qo'yga beriladigan mahsulotlar. Maydalab beraveradi, tushunarli. 220 da ishlar ekan mana. Bemalol uy sharoitida ishlatsalar ham bo'laveradi. Keyin eng zo'ri bu Xitoydagi baz. Made in O'zbekiston. Garantiya javob, ko'ryapsizlar. Temirlari haligi tepsali bukilib ketadigan baz. O'zi bilasizlar gaz balonda qanaqa pishiqligini ko'rayotganlaringizda. Qo'lbola qilingan, zavodskoy bo'lmasa ham, lekin javobga akamiz yasab qo'yibdilar, to'g'risi. Endi bu qancha vaqt ichida maydalab boradi? Biz soxta ishlatmaymiz. Biz misol 10 minut, 15 minut, 5 minut narsa chiqarib ishlatamiz. Xo'p, chiqaradigan narsamiz makkani o'sha 10 kilo, 15 kilo chiqarib ko'ramiz. Bug'doyni 10 kilo, 15 kilo, somon, ashna narsalarni misol minutlab ishlatamiz, keyin soxtaga ko'paytirib buncha chiqarar ekan deymiz. Misol bir soatda 200 kilo, 300 kilo makka. Pirsda misol 3 minut, 5 minutga borib somon pirsladi, beda pirsladi, shunaqa deb chiqaradi. Maydalab yuboraveradi. Maydalab yuboraveradi. 2 minut, 3 minut, 5 minutgacha yuboradi. 2 minut, 3 minut, 5 minutgacha. Yirilashgan sari tez chiqaradi, maydalashgan sari sekin chiqaradi. Maydalashgani. Batta setkasi ham almashami deyman aka? Almashadi. Shu oldi tomondan almashadi. Mana bu tomondan. Qaysi hozir? Mana bu setkalari? Setkalari mana shu. Hozir mana ular chiqadi bemalol. Aha. Ana narsa chiqadi. Ha, uch qo'l setka. Mana shu turishda xashakka chiqaradi. Bu yana ham mayin qiladi. Somon nimalari mayin qilib chiqaradi. Buni qo'yilsa, mana ularda qo'yilsa, mana bu makkaniki. Makka chiqaradi buni qo'yilib. Buni qo'yilganda bug'doyda drabilka qiladi. Kepaygacha olib borib drabilka qiladi. Qibiraveradi. Qibiraveradi. Qoyil, mana uch xil o'sha setkasi bor ekan. Tepadan solinadi, to'g'rimi? Tepadan solinadi. Ichida mana tishlari bor ekan, o'tkirgini tishlari. Yana bundan tashqari yana atroflarida ham tishlari bor ekan. Hozir sizlar kamerada ko'rinmayapti. Tepadan solinadi, pastdan chiqaveradi. Eng tagida motori bor. Eng tagida o'sha motor. Endi o'ng tomonida o'sha yoqadigan kulchatorlari. Voltmetri ham bor, tokda. Voltmetr. Bu voltmetr dediz, hozir mana eng past tokda necha qancha tokda ishlaydi, eng balantida? Misol 220, 250 tok bo'ladi. 190 tokka ham motorni yoqsiz ishlaydi, lekin kuyishga xavfli. O'sha narsani yoqqaningizda shu ko'rsatib turadi. Kulchat bo'lmasdan oldin. Shuni hisobini olib turib, yoqilaveradi. Shuni hisobini olib 190 tepasi 200 tokka yoqsa ishlaveradi. Nimaki men qo'yadigan narsam hammasi misol motorni zavodskoyni qo'yaman yo mis admutga bo'lganini qo'yaman. Alyuminiy admutga qo'ymayman. O'sha narsalar misol ana o'sha narsasini qo'yib qo'yganim sababi kuyib qolmaslikni oldini olish uchun. Oldini olish uchun. Motor eng yuray joyi motor. Motor ishlamasa baribir ishlamaydi. To'g'risi aka, mana shu paytgacha qancha joylarga sotdingiz, shaharlarga? Endi asosan o'zimizda Andijon, Namangan. Andijon, Namanganlarga ham ketdi. Endi ochig'ini aytaylik, birortasi ukamnaqa bo'lib qoldi, atkas qilgan joyi bo'ldimi? Yo'q. Muammo degan joy. Misol
tushunmagan odamlar metrim nimdaq bo'lyapti deydi. Ishlatishni bilmaganda. Ha, ishlatishni bilmaganda telefon qilib so'rashadi. Ha, metrni bunday qiling deyman. Keyin ha, bo'ldi, to'g'rilandi, ishlayapti yapti. Lekin hali sinib ketish, tishlar unaqa bo'lib ketish. Unaqa endi ko'ryapsizlar endi. Kazbalondan bo'lgandan keyin normalni. Temirdan. Mana eng zo'ri mana. Ikkita tomonda ruchkasi bor. Lubo joyga olib ko'tarib ketaverasizlar. Ko'tarishga ham qulay, ixchamgina ko'rayotganlaringizda. Bu o'sha gaz balon mana bu yerdan kesilib, drabilkaga aylantiriladi. Mana bu joyni ko'rdinglarmi? Endi nari tomonida gaz balonda o'sha kesilib, drabilka qilinayotgan joyini ko'rsatamiz sizlarga. Mana ketdi. Mana o'sha gaz balon ko'rayotganlaringizda. O'rtasidan kesilgan. Haligi videoda boshida aytdim sizlarga. Javob deb aytakanmi, temirni ko'ringlar mana qalinligini. Necha aka menimcha 8 ha? 8. 8 endi. Bu ko'rinishidan ma'lum, ortiqcha gaz so'zga hojat yo'q. Bu tomonida o'sha skotch kapron gaz balonni chekkasidagi mana ortiqcha kesib olib tashlangan. Shuni ham qo'shib yorsa bo'lmaydimi aka drabilkaga? Yo'q. Qana og'ir bo'lib qoladimi yo? Svarkalash. Ha, svarkalash qiyin bo'lib qoladi. Shuning uchun olib tashlar ekan buni. Xullas mana shu. Endi sizlarga drabilkamiz bitta ishlayotgan jarayonni ko'rsatib beramiz. Qani ketdik. Havoda qarayla mana havoni. Bo'ldi aka. Mana sizlarga quruq o'zi ishlayotgan jarayonni ko'rsatib berdi, chunki nimaga sizlarga ishlatib ko'rsatib berdi? Uy sharoitida ishlatadigan bo'lsalaring, ortiqcha shovqin survoni bormi, yo'qmi? Shuni hisobga olishlaring uchun sizlarga ko'rsatib berdi. Bu degani o'zi suvi ishlaydigan bo'lsa ham ortiqcha shovqin suron bilan ortiqcha shum bilan ishlamaydi. Deb bu degani uy sharoitida ishlatsalaring bo'laveradi. Qo'ni qo'shni jalb qilmaydi. Bemalol mana ishlataverasizlar. Ana gaz balon. Ko'rayotgan sifatli zo'ridan. Endi ushbu drabilkamizda narxini aytadigan bo'lsa, necha pul ekan aka bunisi? 2 milliondan 2 million 700 ming so'mgacha. 2 milliondan 2 million 700 ming so'mgacha. Farqi nimada farq qiladi? Motorni kilovatida farq qiladi, obrotida farq qiladi. Kilovatida? Kilovati boshqa bo'ladi, 3 milliondan kilovati boshqa bo'ladi. Kilovati boshqa bo'ladi. Bo'yi necha keyin buni? 80-85 ga boradi. 85 ga boradi. Damasga sig'dirib olib ketsa bo'laveradi. Bemalol, bitta Damasga 4 ta 5 ta sig'adi. Sig'dirsa bo'laveradi. Og'irligi qancha ekan aka buni keyin? 80-90
70 tepasi. 70 tepasi. Endi 850 bo'lgandan keyin 70 kilo tepasi. Mana zakaz qilmoqchi bo'lsalaring, akamiz bilan bog'lanib, pastdagi telefon nomerlarga aloqa chiqishlaringiz mumkin. Sizlar bilan har doim Rustam Kosim bo'ldi. Keyingi videolarimizni ko'rishguncha sog' bo'linglar.